aniki bizga endi odamlarga dam olish uchun sharoit yaratishimiz kerak-ku. A sharoit yaratadigan bo'lsak, bular kelib ketishi xavfsiz bo'lishi kerak. To'g'ri aytasiz. Bu yerda iltimos qilganimiz kelib ketadigancha unchalik xavfsiz bo'lmagan deydi qahramon aka. Xafagarchilik bo'lmasa endi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana qarang, hozir siz to'xtatdingiz-ku bu yigitimizni. Uyali aloqada o'tmagan. Bunaqa joylarda o'tayotganda uyali aloqa bilan gaplashib o'tib bo'lmaydi-da. Keling, bizga o'tsinlar. Biz o'tib olamiz. Keyin o'tib olamiz. Yo'l berarmi-ki mashinalar? Bizni ko'rib mashinada to'xtamaydi. Biz qadam bosgandan keyin mashinada to'xtaydi-da. To'g'ri aytasiz. Bu odamlarga halokat olib kelishga juda yaqin qovotdi-da shu ish. To'g'ri aytasiz. Demak, svetoformi yoki biron bir belgi qo'yish kerak ekan-da bu yoqqa. Ha. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Yo'lda keling, yaqinroq keling. Ular tanishdan Furqat akalar, shahar hokimiyatidan. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan. Yo'ldan mana Furqat aka bular hozir yoshlar ozgina xato qilib o'tishdi, olib tashing. Ha. Ya'ni yo'l harakati qoidasining 19-bandi bor. Quloqchindan foydalanish kerak emas, singlim. Bir safar kechiramiz ham bularni. O'rgatamiz, o'rgatamiz. Ehtiyot bo'linglar. Sizlar sog'lig'ingizga kerak. Rahmat. Hozir birga o'tib olamiz, o'tib olamizmi? Hozir mashinalar oqimi juda ham ko'p, mana ko'rasiz. Mana shu yerda qahramon aka tushuntiring. Bizlar oqimmi? To'xtashini poylaymizmi yoki? Yo'q, harakat boshlashimiz kerak, mana. Harakat boshlasa ketdi qizlar, yuringlar. Harakatni boshladik, lekin bular ancha qiynalib qolishdi. Sal ma'lum masofa yetmasdan turishlari kerak, mana 240 Spark mashinasi mana ko'rasiz, juda yaqin keldilar. Lekin xayol surib ketayotgan bo'lsa, og'ir masala. Shu vaziyatda biz ham mana yo'lda yugurishimiz kerak emas bu vaziyatda. Bularni mashinalarni transvoslar, ya'ni to'xtaganligi bizga ishonch hosil qilishimiz kerak, haqiqatdan sekin ketayotganligiga, haqiqatdan bizani yurganiga to'xtaga ishonch hosil qilsa, keyin biz yursak bo'ladi. Lekin svetofor bo'ladigan bo'lsa, hozir knopka bosilardi, tugmacha bosilganlardi. Osonroq bo'lardi. Bular ham uzoqdan ko'rib turishardi. Albatta, qulay bo'ladi. Mana yo'lni ko'rishingiz mumkin. Yo'limizni to'rt bo'lakka, to'rt tasmaga bo'lingan yo'l chiziqlari mavjud. Piyodalar o'tish yo'l belgisi bor. Mana piyodamiz mana o'tishmoqchi hozir, bularga ham qo'yib beriladi. Albatta, mana. O, yaqin kelib qoldilar juda ham. Lekin juda haydovchilarimizga noqulay ekan. Albatta. Biz yo'lovchilarning xavfsizligini birinchi navbatda, lekin haydovchilarni ham bu yoqqa svetofor qo'yilishi birinchi navbatda yo'lovchilarga bo'lsa, haydovchilarga ham juda kerakli joy. Kerak, shart. Kerak. Shu uchun mana diqqat piyoda tadbir o'tkazilmoqdan shu tadbir doirasida Furqat aka tushuntirildi piyodaga yo'ldan qanaqa o'tish. Yo'ldan mana hozirgi ikkita piyodani ko'rdik, ya'ni quloqchin bilan o'tishdi. Qoidamiz qo'yishdi. Maqsad jazolash emas, maqsad ularni tushuntirish kerak. Kelgusida qilmasligi. Endi xavfsizligini ta'minlash uchun hamma choralarni qilishimiz kerak ekan-da. Albatta, svetoforga qanchada qo'yib berilardi bu yerda? Buni tezlashtiramiz, albatta taxminan bir hafta qo'yib beramiz. Qo'yib berishimiz juda zo'r. Bir hafta 10 kunni qo'yib beramiz. Mana ko'rdik. Sababi mavsum boshlanyapti. Bu boqqa keladiganlar soni kun sayin ko'payadi. To'g'ri aytasiz. Gapingizga qo'shilaman. Rahmat. Qahramonga katta rahmat. Hozirgi paytda unchalik xush ko'rishmaydi. Rahmat deb rostlab mutasaddilarga va hokazo. Lekin yoqsa ham yoqmasa ham aytib o'taman. Demak, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi, yoshlar telekanaliga katta rahmat. Svetofor qo'yildi. Men hozir opa bilan gaplashuvdik. Odamlarni urib ketdi deyishyotdi. Opa, kecha svetofor qo'yildi desek, xursand bo'lib ketdilar o'zlari. Albatta xursand ketadi. Haydovchilar menimcha xursand bo'ladi. Sababi mana qarang, xavfsiz deb bari gap. Odamlar bemalol o'tib ketishadi. Bular ham eson-omon borib ketishadi. Shundan juda cho'chiyotdi. Keling, o'zingiz svetoforda bir o'taylik qahramon aka. Albatta. Men rahmat aytganimga qahramon aka ham ko'p gapirmayaptilar bu gal. Endi rahmat, rahmat eshitildi-da. Siz olib kelib mas'ullarni olib kelib ko'rsatdingizki, mas'ullar kelsin, o'rganishsin. Mani bog'ga olib kiringiz, men hayron qoldim. Nimaga shu bog'da aylanib yuribmiz? Keyin bog'dan olib chiqib, odamlar kechqurun ham kelyapti-ku. Aha. Men hozir to'xtatib turamiz. Endi qizil yon, biz hozir to'xtatib turishimiz kerak. Odamlar juda ko'p hozir yozda bog'ga kelishadi. Albatta, mavsum. Mavsum. Bog'ga kelgandan keyin bemalol o'tish kerak edi. Mana bular ham hozir bemalol o'tadi. Biz ham poylab turamiz. A, buni bosish kerakmidi? Albatta, bu tugmali svetofor, ya'ni boshqa payt bemalol yashil rang orqali avtomashina harakatlanadi. Faqatgina tugmacha orqali bosilganda avtomashinalarga qizil chiroq yonib, piyodalarga esa yashil chiroq orqali piyodalar o'tishi mumkin. Xavfsiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Mana ko'rishingiz mumkin, yo'limizning bir chiroyliligini, bir Toshkentda bir go'zalligini qarang. Katta rahmat. Men iltimos qilardim, agar oldingi ko'rsatuvimizdan mana shu joydan lokatsiyadan bo'lganda sizlar ham bir o'rtaga qo'yib bersanglar, qanday o'zgarish bo'lgan? Bir hafta ham o'tgandi. Bir so'z bor-ku, bo'lar ekan-ku. Furqat akam taklif berdilar.
taklifdan so'ng albatta tegishli Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda ana shu yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ullari kelib o'rganishdi. Jamoatchilik vakillari bizni Toshkent shahar hokimiyatidagi deputatlar kengash tomonidan o'rganildi albatta. Ularga alohida rahmat deymiz. Mana ana shu yerda endi svetofor o'rnatildi. Xavfsiz bo'ldi. Xavfsiz. Tugmach orqali bosiladi. Piyodalar xavfsiz o'tadi. Hozir endi boshlangan ekan, hali ko'pchilik bilmaydi, sekin-sekin o'rganib olishadi. O'rganishadi. Rahmat sizlarga. Hammangizga rahmat.